Assalamu alaikum. Gazar blok, palistra blok ve pena blok aparat. Yani mini zavodda turibmiz. Biz Namangan shahrini sentridamiz. Yani Shamshoy bozorini yonginasidamiz. Akalar, normalni biznes ekan. Bu sotiladi, yo bo'lmasam sherik kerak. Ekosiga ham yurishaveradi. Endi bu qanaqa biznes deganlar uchun vashi zo'r biznes. Oyiga 3000 dollar topsiz bo'lar ekan. Endi bitta abrudini ham ko'rib qo'yamiz. Akalar, buni yaqinda olib kelishgan ekan Rossiyadan. Hamma nilanadi, yangi, ishlatilmagan, prosta sheriklari bilan kelishalmay qolishibdi. Shuning uchun xohlasalaring shunday abrudini sotilar ekan, xohlasalaring sherik bo'lib billash qilsalaring bo'lar ekan. Oyiga 3000 dollar topsa bo'ladi, ha, yaxshi biznes. Videoni oxirigacha ko'ringlar, tadan like bosinglar, do'stlaringizga podlissa qilinglar, kimlardir shunaqa biznes oqtar yurgandir va komentariya yozib qo'yishni unutmanglar. Ko'rib turibsizlar, Abrudina hammasi yangi ekan. Endi Shuhrat akamdan nimaga buni sotishyapti to'g'riroq ma'lumot olsak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shuhrat aka, tinchmisiz? Alloh aka, biznesda har xil holat bo'ladi. No, lekin nimaga sotyapsizlar? Nima bo'ldi? To'liqroq tushuntirib bering. Ochiqroq gapirib bering o'sha odamlarga. Bizda endi buni asosan shuni shu olib keldilaring. Obligatorni buni olib keldik, buni ishlatamiz deb olib keldik. Ishlatdik ham, juda ham sifatli, yaxshi mahsulotlarni chiqardik. Ha, liniyalari zo'r. Juda yaxshi. Biz o'zimiz shu liniyalarda bu beda liniya bu sotishimiz maqsad shu bitta yarimta sheriklarimizdan kelishmovchilik kelib chiqdi. Bo'ldi, hamma joyda bo'lib turadi hozir. Obligatoriy. Bu o'shaning uchun o'shani hisobiga bizga yoki yaxshi bitta sponsor yo bir yaxshi sherik bo'lsa, biz davom etaveramiz. Agar sotib olmoqchi bo'lsa, biz shunga ham kelishaveramiz. Ha, lekin buni sifati yaxshi, hammasi oborudovaniyada Rossiyadan, Novosibirskdan olib kelingan. Hammasi haligi original mahsulot. Original, hammasini hujjatlari bor. Aha. Albatta. Biz buni aka shu orada gap yo'q, kelishmovchilikni tushundik. Bir oyda 3000 dollar topsa bo'ladi dedim. Shu rostmi? Ha, shu rost juda to'g'ri aytdingiz. Bu eng biz kam nimasini aytdik, summasini bu 3000 dan. Undan ko'proq topsa ham bo'ladi. 3000 dan yuqori topsa bo'ladi. Albatta, bu ishlashingizga bog'liq bo'ladi. Bu kamida biz sizga 10 kubini nimasini aytdik, summasini aytdik. Buni o'zini pechkalari bor. Bu polnisi komplekt sotiladi. Buni sifatli faqat mahsulot chiqarsa bo'ladi. Bo'ladi bu. Keyin aka, bu rostdan ham shu apparat, ya'ni shu abrudina deyiladi. 3 xil mahsulot chiqaradimi? Bu birinchi mana yomkis, bu gazoblok chiqaradi, ikkinchi yomkis polistirol blok. Polistirol blok bilan pena blok chiqaradi. Bu yomkis orqaga suriladi, bu yomkis joyiga tushadi. Ha, ashu joyi mana netdi ekan, ashuni ham ko'rsatib qo'yib. Albatta, buni ha, yomkisda netdan jildirsa bo'lar ekan, ha? Relslar bor, bu relsda qaytadi, bu joyiga yo'nligi tushadi. Bu polniy avtomatik ravishda podacha sement, podachi sement bu yerdan chiqadi, shnekdan chiqadi, avtomatik. Tepaga haydab beradi. Tepaga chiqadi. Tepada tarozilari bor, o'zi kerakli joyida to'xtaydi. Bu yerdan qum, qum ketadi. Mana qumni ham ko'rsataylik. Keyin bitta narsasiga ahamiyat berasizlar, tashaganlar endi o'z setkalari bilan va linasi bor, o'ngaylar yangi. Yaxshi, yangi. Hech urinmagan. Hattoki ma'lumotini ko'rib turibdi, yangi ekan. Endi ayrim sabablarga ko'ra hamma biznesda har xil holat bo'ladi. O'shanga bularga yo yaxshi homiy kerak, yo bo'lmasam sotiladi. Yo sotiladi. Ha, bu sizni biz o'zimiz o'rgatib, hamma retsepturalarni o'rgatamiz va ko'rsatamiz hammasini. O'rnatib, ko'rsatib, ishlatib beriladi. Albatta, albatta. Endi aka, bir kunda, hop, nechta odam ishlaydi birinchidan? Keyin nechta mahsulot chiqarsa bo'ladi? O'zingiz ishlatibsizlar, ko'ribsizlar, abrudini qo'yibsizlar, yurgizibsizlar. Endi yurgan joyda endi har xil holat bo'libdi. Bu yerda eng ko'pi bilan 4 kishi ishlasa bo'ladi. 3 kishi ham evladiku. 4 kishi xotirjam ishlaydi. Norma. Ha, bir kunda 15-20 kubigacha quysa bo'ladi. Xotirjam. Chunki bu avtomatda. Bu yerda hammasi, hamma mana bloklar bor. Bu yerda podachi sement, suv, hammasi avtomatikski, suvlarda обязательно motorlar, hammasi bor, hammasi gidravlikada, sement, pesok, hammasi avtomatikski tushadi. И qoliplarni ham
Kolda sürü yürümeyesi ve de uzun talk açıları var, avtomatikçisi hamısı. Uzun sürü, kolda avala bulmayasızı? Kolda hem sürmeyesiz, avtomatikçisi ravişte bosasız, uzun sürüp, uzun kerali cotika obur verir. Avtomatlaştırılgen eken akeler, buna kadar imkaniyat, her daim hem bol olmuyordu, kuriler. Uzun arası var, uyan polni, aralarını kursatıyla. Polni avtomatik ravişte işledi, kompüterde, programları var. Bunda ham перегород ични куйса болады, кесип ташаса болады, хам любой аны несущий стеналарга хам кесип ташайды бу. Ишласа болады. А өзі автоматически, өзі программалар хамсы тайор. Хоп. Мана арасы. Хоп, мана нәрсе нима? Мана нәрсе хам түшүндүрүп берейин. Бир башдан раз кетти, кетти, шуны түшүндүрүп берейин. Бун маслон нима кылып берди? Бу аппарат, бу пас кылып кесип берет, деме дейди, замолек. G'ish bir-birisiga kirish uchun u zamok qilib kesib beradigan apparat. Ha, bu ham. Ha, bu ham ishlaydi, bu ham yangi ishlaydi, holat. Mana o'zi aka, mana u qarang, mana bu yerda vashali chirib ulgurmagan, to'g'risi. Yangi, yangi. Yangi, biz o'zimiz hech qancha ishlatmadik. Mana prosta ko'rgazmaga, prosta o'zimiz sinagani bu apparatlarni g'ishlarni quyganmiz. Mana hozir mana zamoklik bu tomoni mana to'g'ri o'sha gazobloklarni o'sha chiqarilgani. Chiqarilgani, ikki xil mahsulot chiqarilgani. Mana shu yerda turibdi. Mana mana shunaqa holatda, ya'ni bir-biriga kiyishtirilgan holatda qilsa bo'ladi va abitinsini ham qilsa bo'ladi. Keyin mana bu linani, mana bu qolipni donasi nechta bitta hozir qolip? Qolip jami bo'lib 25 ta qolip bor. Har bitta qolipga 0.9 kubi tushadi. Ha, ha, ha. Demak, hammasini agar 25 tasiga qo'yadigan bo'lsangiz, 20 kubidan oshiq chiqadi. O'shanda hamma qolplar ishlaydi. Hamma qol bir xilda aynalib turadi. Aynalib turadi, o'zini pechkasi bor, albatta. Buni ham hammasi komplektatsiyada, hammasini qo'shib beramiz. Xo'p, endi aka, endi bitta-bitta savol tug'iladi. Buni naqd pulmi yo pritsleniyami qanaqa kelishsa bo'ladi? Endi kimdir sotib olmoqchi bo'ladi. Balki kimdir sherik bo'lmoqchi bo'ladi. Sherik bo'lsa qanaqa nech pul kerak-u, naqd sotib olsa nech pul kerak? Nech pulga sotyapsizlar? Endi buni biz 85 ming dollar deyapmiz. Umumiy agar sotib olmoqchi bo'lsa, hammasini shu jamlab turib, hammasi komplektatsiyada, buni ichida hammasi biz o'zimiz alohida-alohida olgan narsalar ham bor, uni ham qo'shib beramiz, hattoki. O'shanisi bonus. 85 ming dollarga beramiz shuni. Naqd pulga. Agar sherik bo'lmoqchi bo'lsa qancha pul kerak? Sheriklik bo'ladigan bo'lsa, shuni teng yarmini bersa, sheriklikka olamiz va sheriklik davom etadi. Davom etadi. Yilga, endi yilini aytib o'tdik, taxminan endi baribir telefonda baribir kelishasizlar. Avvalambor. Mabodoki undan bir xil yilini ham aytmasanda deb qolsa, taxminan necha yil sherik bo'lsa bo'ladi? Endi sherik bo'lsa umr bor. Sherik bo'lsa do konca sherik bo'lsin. Ha, inshaalloh. Ha, inshaalloh. Yaxshi insonda sherik bo'lsa, biz albatta sheriklik qilamiz. Agar bo'pti 85 mingga olib qoladigan bo'lsa, aka, yana bitta savolim bor. Shu hamma abrudinani, misol, endi Nukusdan telefon qilib qolishi mumkin. Bu yerdan 1350 km, shuni hisobini oling. Balki Xorazmdan u ham 1200 nech kilometr ham. Aka, o'sha yerga olib borib berish dastavkasi bo'ladimi, bo'lmaydimi va necha kunda o'rgatib qo'yasiz? Xo'p, buni dastavkasini biz albatta buni hisobga kirmaydi. Bu dastavka bu dastavka bo'yicha отдельный transport o'zlari jo'natishadi. Lekin o'rgatib berish, hamma narsasini o'sha o'rnatib berish. O'rnatib berish, mayli biz o'zimiz borib o'rnatib, yurg'izib beramiz. Ha, necha kun ketsa ham. O'sha 5 kunmi, 10 kunmi, necha kun bo'lsa? Bo'lsa, biz o'zimiz olib borib, o'sha yerga o'zi transportirovkasini hisob-kitob qilamiz. Может быть, teng yarmidan bo'lishni nima qilamiz? Lekin borib o'sha yerda o'rnatib, yurg'izib shu mahsulotni chiqarib beramiz, xudo xolasa. Ha, bu 100% 380 kerak ya bunga mi? 380 volt kerak, обязательно. Bunga gazoblokka yomkisi bor. U suv isitib beradi. Chunki reaksiyaga kirishadigan o'zining do'rlari bor. Обязательно uni ham qo'shib beramiz, hamma narsasini. Penoblok bilan polistirol blokka issiq suv keramiz, u sovuq suvda ishlayveradi. Ya'ni o'sha ishlab chiqarmoqchi bo'lsa, necha kvadrat joy kerak bo'ladi? Necha metrga necha metr? Ashuni ham aytib o'ting, hozir mana shu nechiga necha joy? Xo'p, bu yerda hozir 400 kvadrat joyga joylashgan. Lekin imkoniyat darajasida bunga ozgina kattaroq joy bo'lsa,
o'shanda 40 kubigacha chiqarsa bo'ladi. Ha, bir kuniga. Ha, bir kunga. Chunki bu joy qanchalik katta bo'lsa, shunchalik kubaturasi ham kattalashadi. Ko'payadi. Ko'payadi. Ha, birinchi navbatda joy ham kerak edi. Joy kerak. Ha, bizda joy ozroq bo'lgani uchun biz ko'p mahsulot chiqara olmaymiz, chunki bu yerda taxlash, sklad degan narsa bor. Aha. Chunki bu yerda ozgina kamlik qilyapti joy, lekin joy katta bo'lgan sari mahsulot ham ko'p biznesda bo'ladi. Chiqarish ko'payadi. Aka, bo'ldi, sizni tushundim. Endi qarab turing. Haqiqatan ham zo'rlik ekan, zo'r foyda qilar ekan. Endi yana bitta narsasi bor-da, buni ovor o'rnatgandan keyin 100% yurgizib berishingizga javob berasizmi? Sonashi haqiqatan chiqadi, mana shu mahsulot o'sha o'ylagandek mana shu narsalar chiqarib berasizmi? 100% mana garantiyasini aytib o'tingda, baribir odamlar so'raladi. Hamma mahsulotni grammini grammiga qanday qo'shib, hammasini ko'rsatib berasiz. Albatta, albatta. Buni olib borib, biz yurgizib buni ko'rsatib, o'sha o'rgatib, hammasini chiqarib beramiz mahsulotlarni. Aka, yana menga bitta qiziqarli savol bor. Endi ashni bermasam bo'lmaydi. Mana shuncha narsani oldik deylik, 85 mingga oldik deylik aka. Balki homi bo'ldi sizlarga. Endi nima qarab turing, kimdir o'zim ishlagim keladi deydi. 85 mingga olsa, mana shu joy o'zi menga yoqib turibdi. Mana shu joyda shunday aqa-baqa sudramasdan, rasxod qilmasdan, o'sha 5-6 ming dollar aqa-baqa jildirmasdan. Shu yerda o'zi qolib ishlasa bo'ladi, imkoniyat bormi? Shu to'g'risida bitta aytib o'ting. Ha, albatta, albatta. Bunga ham imkoniyat bor, chunki bu joy biz ijaraga olganmiz. Ijarasi je unaqa qimmat emas. Albatta, bu o'zin joyida ishlatsa ham bo'laveradi. Ha, buni ham imkoni bor. Imkoniyati juda ham bor. Keyin uni tepasini yaqinda endi qish keladi, yo'q bo'lsa bo'laveradi. Ha, bunga biz ham harakat qilib endi boshladik. Ha, endi shu navieslarning harakati bor. Xudo xolasa agar yangi shu odamga o'tadigan bo'lsa, endi shu navesi ham imkoniyati bor. Imkoniyati bor. Lekin akalar, shu joyda bitta narsani aytib o'taman, bu ishlashayotgan joy o'ta vashi tinch joy. Xullas, mana bitta o'zining abrudinani ko'rib qo'yasizlar, bu yerda ortchalik, maqtash kerak yo'q. Lina zo'r tushgan. Mana bu yoqdan kelyapti, quyilib, bu yoqdan kesilib, bo'lib ham yo'q chiqqandan keyin va pechkaga navbat bilan kirib ketyapti. Hamma uslugasi bor. Menga eng yoqqan tarafi ortiqcha odam ishlatmas ekan sizlar. 5 ta 6 dan odam ishlatmaysiz, 4 dona odam bilan ko'ryapsizlarmi, hamma yo'q avtomatlashtirilgan. Vashiy zo'r mana yangi turibdi. Kelib akalar ishni qilinglar. Yo bo'lmasa do'stlaringa podlisa qilinglar. Shu joygacha ko'rganlarga rahmat qolamiz. Bittadan like bosib, kommentariyani yozib qoldiringlar, o'z fikrlaringizni. Nima deb o'ylaysizlar? Yaxshi soqa qilsa bo'ladimi? Akalar, ungaylar, agar 3000 dan bo'lsa oyiga 30 ming so'm. Tikkan pulingiz o'sha 40 ming. Tikkan pulingiz 1 yilda bemalol chiqar ekan. Akalar, gazini bosinglar, like bosinglar, tinch o'ylar, sog' o'ylar, salomat o'ylar.